Salom do'stlar, sizlar bilan UzAndroid. Bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli bo'lgan programmalardan yana birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programma orqali siz turli suratlarni barchasini o'zingiz xohlaganday chiroyli ko'rinishga keltirishingiz mumkin. Ushbu programma orqali bemalol suratlarni xohlagan ko'rinishga keltirishingiz mumkin. Ya'niki juda ko'plab Photoshoplarning programmalarining barchasi mana shu programmada jam bo'lgan. Ushbu programma pullik programma, pullik versiyalari ham ochilgan. Siz bizning veb-saytimizdan bepul yuklab olishingiz mumkin. Xo'sh, programmani ochamiz. Programma ochganimizdan so'ng redaktor knopkasini bosishimiz kerak bo'ladi va bu yerdan o'zimizga kerakli bo'lgan birorta bir suratni olamiz. Suratni olganimizdan so'ng mana pastki qismida juda ko'plab funksiyalari bor. Bir boshidan ko'rib chiqamiz. Masalan, mana bu yerda suratga juda ham chiroyli ko'rinish beradigan fon bor. Ya'niki qizil fon bersalaringiz bo'ladi. Mana o'zingizga xohlaganday qilib fonni berishimiz mumkin. Xo'sh, bundan tashqari yana effektlari bor. Bu yerda juda ko'plab effektlar bor. Mana bu yerdan ham xohlagan effektlarni berishingiz mumkin. Xo'sh, mana bu yerdan ham juda ham chiroyli ko'rinishlarga keltirsangiz bo'ladi suratni. Bu yerda turli effektlar bor. Xohlagan effektlarga qo'yishingiz ham mumkin. Bundan tashqari yana juda ko'plab funksiyalar bor. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Barchasi bepul, pullik versiya emas, bemalol yuklab olishlaringiz mumkin. Mana bunaqa fonlar ham qo'ysalaringiz bo'ladi. Juda ham oson, juda ham chiroyli ko'rinishga keltiradi ushbu suratni. Aziz do'stlar, ushbu programmani bemalol ishlatib ko'rishlaringiz mumkin. Barcha funksiyalari ochilgan, juda ham ajoyib programmalardan biri, bepul. Ushbu programma Play Marketda pullik. Siz boya aytib o'tganimizdek, bizning veb-saytimizdan bepul yuklab olishingiz mumkin. Xo'sh, suratni tahlil bo'lganingizdan so'ng zagruzka qilish tugmasi orqali bemalol telefoningizga saqlanib qilib olishingiz ham mumkin. Aziz do'stlar, ushbu programmani boya aytib o'tganimdek, bizning veb-saytimiz UzAndroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib ushbu programmani bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ko'pchilik tushunmagani sababli programmani qanday qilib yuklash mumkinligini ko'rsatib o'taman. Mana bu videoni tagidagi nuqtachani bosamiz va bu yerda mana skachat programma deb yozilgan, o'shani to'g'risidagi yozuv, kuk yozuvini ustiga bosish orqali biz ushbu programmani skachat qilib olishimiz mumkin. Google Chrome'ni tanlaymiz bu yerdan yoki boshqa birorta brauzerni tanlab, o'sha saytga o'tgandan so'ng ushbu saytdan bemalol yuklab olishlarimiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ko'pchilik tushunmagani sababli programmani qanday qilib yuklash mumkinligini ko'rsatib o'taman. Mana bu videoni tagidagi nuqtachani bosamiz va bu yerda mana skachat programma deb yozilgan, o'shani to'g'risidagi yozuv, kuk yozuvini ustiga bosish orqali biz ushbu programmani skachat qilib olishimiz mumkin. Google Chrome'ni tanlaymiz bu yerdan yoki boshqa birorta brauzerni tanlab, o'sha saytga o'tgandan so'ng ushbu saytdan bemalol yuklab olishlarimiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, UzAndroid kanalining videolari sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.